erkak ajrashar ekan, u bitta narsani ko'rish xohlaydi. Ayoli xor bo'lib ketganini. Ishoninglar, juda ko'p erkaklar ajrashib ketdim, endi bu mensiz nima qilar ekan? Endi bu qatlarda xorizor bo'lib yurar ekan. Men tomosha qilaman ahvolingni, ajrashib ketib baxtli bo'lmoqchimiding degan ichida bitta marazi bilan kuzatib turadi xotinini. Iloji boricha javobini ham bermaydi, boshqaga ham turmushga chiqartirmaydi. Maqsad nima ekan? Qo'lima shunday qirchib oldim, qaranglar. Xorligini ko'rib maza chiqib qoldi. Shukurka qilyapmanda, biling, 2-3 marta qirchib oldim shu yerda. Bir umr Facebook deb ishlasangiz ham menga bunday sovg'a qila olmaysiz. Davron akaga o'xshab menga qasr qurib bera olasizmi? Xohlagan narsamni muhayyo qila olasizmi? Yo'q. Bilezinki bo'lguncha guldek umrimni xazon qilmoqchi emasman. Erkakning kuchi mana bu muskullarda emas. Balki pulida, obro'sida. Sizni menga beradigan nimangiz bor? Bilasizmi nima? Alloh sizga juda go'zal taqdir yozgan. Xotirjam bo'ling, sabr qiling, doim shukurda bo'ling. Allohga ishoning va unga tavakkal qiling. Vaqti kelganda ko'rasiz, duolaringizda yashayotgan bo'lasiz. Sabr